2013 las etti 18 avionlu motorda dostlar. Kurilasi. Kraskalar qanday mana? Toza. Toza? Yo'q kraska. Yo'q ha bitta ham. Motor xadoy ishi yo'qmi? Yo'q. Kansili yo'q. Metangaza? Metangaz 21 qo'yilgan. 21 qo'yilgan metangaz. Qancha so'rayapsiz pulini? 115 savdosi. 115 savdosi bor. Naqd variant nima yo'li bor? Naqd variant nima yo'llari bor aka? Hop. Ko'rishlar mumkin ichki salonni. Sumka bo'lmagan. Mana gazimiz. Zapaskalar joyida. Zapaska tushmagan. Tushmagan ha. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik 318 68 01 raqam o'rtoqlar. Mashinamiz deyarli tayyor holatda lasetdimiz. Nomerlarni tushirmayin dedi. O'shanga nomerini olmayapman do'stlar. Mana balonlar ham yaxshi balonlar taqishgan. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Mana. Mana shu nomerlar. Xo'p, obunachilar 2016 Gentra ko'rilasi qarshi mashina bozorida. Sumka bo'lmagan. Mashinamiz oldidan va orqadan va yondan ko'rinishlari do'stlar. Ravon brend. Aka probeg qancha bo'lgan? 166 ming. Kraskasi qanday? Toza. Kraskasi toza. Qancha so'rayapsiz? 135. Deyapsiz, kelishtirib beringlar. Naqd va nima yo'li bor? Faqat naqd. Nomeringizni ayting. 97-lik. 288. Nechi? 388. 63-93 raqami. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, mayli aka, rahmat. Aloqaga chiqurasizlar do'stlar. Xo'p, o'rtoqlar 2018 Gentra do'stlar. Kraskalari toza ekan. Yoqilg'isi benzin. Motorlari 70 qancha dediniz probegini? 77000. 77000. Puli qancha? 135000. 135. Naqd variant nima yo'li bor? Chase Bank bor-a? Nomeringizni ayting. 91lik. Aha. 214. Aha. 35 82. 82 raqam o'rtoqlar. Benzinda yurgan mashinamiz mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rilasi qarshi Toshkent qaysi biri qulay, qimmat, arzon? Aloqaga chiqib o'rasizlar. Mashinamiz holati yaxshi, yangi mana. Kichik salona. Bosib o'rasizlar. Xo'p, obunachilar 2019 Gentra so'raganlar uchun ko'ringlar. Kraskalari qanday? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, toza. Benzin nimada? Metanmi? Mashinamiz metanda ekan. Mana 100 tali. Zapaskalarimiz bor, dankratlar ham joyida. Avtomat korobka. Mana salon qismlari o'rtoqlar, ko'rishingiz mumkin. Salon holati yaxshi. Probeg qancha bo'lgan aka? 16000. 16000. Qancha so'rayapsiz pulni? 180 deyapman. 180 deyapsiz. Kelishtirib beringlar. Naqd va nima yo'llari bor? Naqd. Faqat naqd. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 li 125 425 80 00 raqam o'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Gentramiz holati. Obunachilar 2014 Lacetti 1.8 avionli motorda gazlarimiz bor. Mashinamiz ko'rishingiz mumkin. Kraskalar qanday aka? Orqa eshigida petno, motorda, xadoyida ishi yo'qmi? Ishi yo'q aka. Qancha probeg bo'lgan? 153 ming. Monitorlari bor, mana ko'rishingiz mumkin, tablolar ham qoraytirilgan. Koja, chexollar, poliklari bor. Hech qanaqa ishi yo'q. Sumka bo'lmagan-a? Yo'q. Yo'q. Qancha dedingiz pulini? 110 deymiz, kelishadi. 110 kelishadigan joyi bor. Bozor nechchi qildi o'zi? 95 qildi. 95. Qancha bo'lsa berasiz endi o'zingiz? 100 bo'lsa beriladi. 100 bo'lsa beriladi. Nomeringizni ayting.
97'li 673 27 ya. Dostlar, kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Lasetimiz mana orqadan ko'rinishlari. Xo'p, obunachilar 2012 Lasetdi, 1.8 avionli motor. Metan gazlarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mashinamiz orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Lasetimiz baloni ham saka. Holati ham yaxshi. Kraskalar qanday aka? İkide kalinka da var. Probik kança bugün? Probik 185 bin. 185 bin. Kança soru yapız polonu? 100. 100. Kami var. Naht var ya, ne mi yollar var ki? Fakat ne? Numeri zeytik koyun? 99. 99'li? 660. 660. 66. 60 rakam. Maylaki bazar özgürsün, çarçamın. Dostlar, kimge kızı bulsa, Allah'ım. Geçik orasıyla lasettiniz. Görüleşçi.